Bu avtomobillarni sotib olishga sabablar. Olishingizga birinchi sabab benzin tanlamaydi va qadrdonlar yuziga 704 litr benzin rasot qiladi va gaz ustanovka qilishda ham imkoniyatlari bor. O'zingizdan tashqari 8 ta odamni o'z manziliga yetkiza olasiz va bu avtomobilimizni boshqarish uchun sizda B kategoriya bo'lsa bas. Mana bunday do'stlar, issiqlarda bu avtomobilimizda siz uchun konditsioner ham bor. Qolgan ma'lumotlarni video davomida ko'rasiz. Bo'lmasam do'stlar, video rolikimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum, qadrli omadli kanalini qadrli obunachilar. Agalar, bugun Toshkentdamiz va do'stlar Toshkentda bo'lishimizga sabab o'sha do'stlar 10 ming dollarga Jack M3 yoki Damas degan joyiga mana do'stlar sizlarga boshqatdan obzorini taqdim etaylik. O'zlaring shuni ko'ringlar batafsil. Oldinda 10 ming dollarni bersak, qolganini qancha qilib to'laymiz? Nima bo'ladi? Sen yolg'on gapiryapsanmi? Damasdan nimasi yaxshi degan savollarga hammasiga ushbu videorolikimizda konkretni ochiq-oydin qilib javob berishga harakat qilamiz. Shuning uchun bizdan uzoqlashmaymiz. Oldindan bittadan tirs-tirs oshigan qo'llaringiz bilan laykni bosib akalar, do'stlaringizga podlistaf qo'yinglar va do'stlar, mana bu yangi Jack M3 Plus avtomobilimizni sizlarga to'liq obzorini menejer akamiz bilan hozir imkon qadar taqdim etishga harakat qilamiz. Bo'lmasam do'stlar, ko'p gapirmadik, videorolikimizni boshladik. Mana qadrdonlar, assalomu alaykum. Azim aka, salomatmisiz? Bardan baqotgina. Azim akamiz oldiga keldik qadrdonlar. Xohlasa, Azim aka, mana o'tgan oyda obunachilarga aytganmiz 10 ming dollar bilan qolganini 3 yilga bo'lib to'lashga deyilgan. Aka, hozir kommentariyalar o'ta bang'illab ketdi. Kimdir nimalar deb so'kinib, unadib yozyapti, bunadi deb yozyapti. O'zi hozir biz may oydamizmi? Qadrdonlar, hozir may oydamiz. Shuning uchun to'rt tushuninglar. Xo'p, batafsil ma'lumot Azim akamiz o'zidan olamiz. Mana endi hozir aytsin, nalechkaga bo'layaptimi yo 10 ming dollar bilan berib turib, 3 yilga bo'lib to'lashga bo'layaptimi? Siz aka nima deysiz? Mana kommentariyalar o'qigandirsiz. Kommentariyalarda ko'p bahslar bo'lib ketdi. Hozirgi kunda bu mashinalarimiz nalichkada ham tayyor. Hop, shartnoma orqali o'zlari banklarni kelishib pul tushirib olib ketsalar ham bo'ladi. Aha. Hop, hozir danni momentda nalichkada bor. Nalichkada tayyor. Undan tashqari qadrdonlar, xuddi o'shanday mana shartnoma bank orqali siz o'zingiz bilgan bankingiz bilan betga kelib, mana shu mashinani olib ketsangiz bo'ladi. Endi qadrdonlar, Azim aka, bu avtomobilimizni buni eng yaxshi yo'llaridan biri B kategoriya bilan haydasa bo'ladi. Aytdim-ku qadrdonlar. Mana yangilik. Haqiqatda mana shu narsani aytishdan chiqib, akalar, B kategoriya. Ikkinchidan yana savollar bor kommentariyada. Buni zapchaslarni qayerdan olamiz? O'zi bormi? Degan cho'q savolga javob qaytdan olishadi. Buni zapchaslari albatta bor. O'zimizni salonda kelgan. Qadrdonlar, China Motors'ga bemalol murojaat qilsalaring, akalarda o'zlaring qolgan batafsil ma'lumot olasizlar. Gaz qo'yish kerakmi, zapchas kerakmi, xohlasa hamma narsa topib beriladi. Endi Azim aka, bu yaqinda yana bitta gapingizni bo'ldim. Yaqinda bizga server gaz qo'yish bo'layapti. O'shanga o'zimizga gaz qo'yiladiganlarga yo'qlar usto pullari bepul bo'ladi. Ana. Bu ham bir yangilik. Gapiyo mana, masi kelib qo'ydirsiz, usta puli bekarga bo'ladi. Mana shu yerdan xarid qilganlarga. Endi qadrdonlar, Damas qotil yo'q, Damas qotil emas. Damas boshqa narsa. Jack M3 Plus do'stlar, umuman boshqa narsa. ABS desiz bor, konditsioner desiz bor, rul gidravlika. 100 nechta otkichi? 31. 131 bitta otkichi. O'sha lekin aytgan gapga javob. Nima edi? Jentrami, Jentraga dam beradi akalar, xudo xolasa. Endi do'stlar, buni bir sallollarni taqdim etamiz. Siz o'zlaring qolgan fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar. Azim akamizga juda kamroq gap beryapsiz, to'rtchilasizlar. Aka, siz ham gapirib turing, akalar aytyapti, "Xo'p, menejer ham gapirsin." Albatta gapiradi. Aka, siz gapiryapsiz, deyapti, aka. Qani bo'lsa ketdik. Xo'p, qadrdonlar, avtomobilimizni akaxon, nima desak, buni oldin bir tashqi dizaynni aytsak, bemayli, keyin salonga kirsak, qaysi taraflarni ko'rsatsak, xo'p, do'stlar, avtomobilimiz mana Jack emblemasi bilan albatta, bu ablyusovkalarini ham ko'ryapsizlar o'zlaringiz, o'ta ham biraligi seriozni. I bu avtomobilimiz nechta xil rangda bor mavjud? Metallika, oq, delfin. Xo'p, metallika, oq, delfin deyilyapti va qora ranglari ham mavjud, faqat zakaz bilan keladi. Zakaz bilan keladi. Faqat zakaz bilan keladi. Endi akalar, xo'p, avtomobilimizni ko'ryapsizlar, faralari ham o'ta biraligi Captiva'larga o'xshagan, neobichni, lupalari bilan. I do'stlar, tumankalarni ko'rishlaringiz mumkin mana pastlarda. Xo'p, i undan tashqariga keladigan bo'lsak, balonlarni aytdik. Kattagina baka o'ylarimiz, i baka o'ylarda mana pavrotniklari bilan.
Bu albatta do'stlar boshqa odamni ko'rish uchun, pavrotni yaqqaningizni bilish uchun o'ta ham qulay va 16 diska balonda undan tashqari Zavadsky Jack emblemasini o'sha saka diskasi va balonda alishtirgani hojat yo'q akalar. Bu bitta. Endi salonga ketdik. Hani bismillahirrohmanirrohim do'stlar, salonlarni ko'ring holatlarini. Bay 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 akalar. Dot. Oho! Bitta B kategoriya bo'lsa mana haydada. Qadirdonlar, mana xudo xolasa salonlarni ko'rishlaringiz mumkin o'zlaringiz. 8 ta odamdan tashqari bitta shoperniki bilan 9 ta bo'lyapti. B kategoriya yetadi. B kategoriya yetadi. Endi mana oynalarimiz elektronli albatta. Xo'p, salonni tarpeda qismlanmi ko'rsatadigan bo'lsam, qani mana mana ushlaydigan ruchkalarimiz bor ekan. Yo, bismillah. Xo'p, mana oynalar elektronli qadirdonlar. Bundan tashqari chiroyli mana bu Merslarga o'xshagan deflektorlar qo'yilgan konditsioneriga. Kondisionerlari bor. Undan tashqari 5 skorli, orqaniki bilan do'stlar 6 ta, zadni bilan. Xo'p, rullari gidralik. Ha, gidralik. Azma aka bir o'zidan bu narsa deng endi bu avtomobilimiz bo'yicha. Buni uchi maqtashga hojat yo'q. Alo. Gap yo'q, yashang akalar, ko'ryapsizlar-a. Xo'p, bu yerda maqtash ketmayapti shunchaki. Xo'p, ko'rishingizlar, chiroyli mana obzorlar sizlarga taqdim etyapmiz albatta. Kondisioner, undan tashqari do'stlar Amerika knopkalarimiz, magnitofon i do'stlar xudo xolasi omadli kanaldan chiqqanlarga qanaqadir bir nima desam sovg'alari bormi? Nima sovg'asi bor? Bormi? Hech bo'lmasa mana shunga monitorga chegirma qilib berasizlarmi? Omadlidan chiqqanlarga monitor qo'yib beramiz. Monitor olib beramiz, o'zlari aytib qo'yadilar. Yoki o'zimizni salonga bemalol. Qadirdonlar, avtomobilimiz mana tabuq qismlari 220 ga chiqadi tezlik va qadirdonlar 130 31 otkichga ega. Endi mana rul gidralikasi mana. Bitta qo'lcha. Bay akalar. Xo'p, rullarimiz do'stlar zapaskalari bilan, qo'lmasda do'stlar tayyor holatda qutlarimiz, sentr zamoylar qilingan. Xo'p, tarbedalarimizdan o'tagina kattagina manetlarga do'stlar bemalol bu narsalarni qo'yib olib, reklama qilsangiz ham, mana shu yerda qo'yib olib ketsangiz ham bo'laveradi. Materiallari ham neobichni, airbaglarimiz, avtomobilda o'chadigan. Mana bu yerda do'stlar paketlashgan, paketlashganlar qo'ygani, nestalarimiz. O pul tashab qo'ygan. Vo, kiragan ham, ha? Bemalol shunday pulni chaq tashaydilar. Gap yo'q. Mana do'stlar, tevada mana bunday svet knopkalarimiz bor. Bular nima? Har bir skamenkalar yotadi, turadi. Ye, do'stlar, tevada ham kondisioner. Tevada ham kondisioner. Orqada ham bor. Bor, bor. Yaxshi. Men o'zichi lyuks orqaga o'tganim ham yaxshi ekan, aka. Endi rullari gidralik ekan, gidralik ekan. Mana konditsionerlar bor ekan, chiroyli. Undan tashqari yuziga 7.4-8 litr benzin rasul qiladi. Undan ortiq emas. Undan ortiq kerak bo'lsa kam bo'lishi mumkin, ha aka. Kam bo'ladi. Ha, kam bo'ladi, xudo xolasa, gap yo'q. Zapchastlardan hech qanaqa muammo yo'q. Zapchastlar o'zimizda bor. Akalar, mana zapchastlar, mashina China Motors'ga bemalol murojaat qilaverasiz. Ekranga ko'rib turgan raqamlaringizga telefon qilsalaring, bemalol qolgan batafsil ma'lumot olasiz. Aka, endi bu avtomobilimizga zakaz qiladigan bo'lsak, qanchada keladi yoki bo'lmasam, nalichkada bormi? Mana o'zingiz shu savollarga javob bersangiz. Bu avtomobillarimiz hozirgi kunda tayyorlari nalichkada. Xo'p, ko'p. Aka, mashina yurib turgan 3 xil rangda bor. Aha. Qora qoralarga to'lov qilsalar agar navbat bilan keladi. Hoppa do'stlar, agar qoraga to'lov qiladigan hozirgi kunda oq seri delfin rang tayyor turibdi. Ha, oq seri delfin rang tayyor turibdi. Konditsioneri zo'r ishlaydi. Bu ana bu bunday yopilib ochiladigan. Ha, mana o'si sizga sovuq ko'p bo'layotgan, yoqmayotgan bo'lsa bemalol ichirasiz, o'chirib qo'yasiz bo'laveradi. O'sha tezlikni bu ikkitasiga keyin beradi. Hay, bay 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 bay. Hozir konditsioner yondimi? Yondi, yondi. Yo'q, yonmadi. Ana shunda yo'q. Yonadimi ha shunda? Ana. Ready, ready. O'chdi, ana yondi. Ha. Endi avtomobilimiz mana rullari kobaltlarga o'xshab ketar ekan. Kobalt chambaraylariga. Undan tashqari mana bu lekin ruli past balandroq bo'ladi. Ha, rullari ko'tarilib tushadi. Yaxshi do'stlar, rullar ko'tarilib yuradi. Qorinchaliklarga yuqori qilinadi, mandeklarga farqimaydi. Gap yo'q, gap yo'q, gap yo'q. Aka, men endi bir orqa tomonni salonni ko'rsatsam. Keling, keling. Yoki bo'lmasam siz o'zingiz o'ting. Keling. Qadirlolar, salonlarni bir taqdim etib qo'ymasak bo'lmaydi, sababiki xo'p, mana. Sababiki Azim aka kelyapsizmi? Ha, ha, bo'lyapti. Orqa bagajni ochyapsizmi? Kapotni ham bir martaga ochdim. Ha, bo'ldi gapi. Do'stlar, mana orqa kapotlarni bu yerdan zapravka qilinadigan joylar. Orqada sensor datchiklar bor, ishlaydi. Bor, bor. Hammasi ishlaydi. Sensor datchiklar. Opa. Do'stlar, mana hammasi dinadan tashqari
Bemol ola bagajga. Joy ham bor bagaj. O'tiringchi. Sal chiqing. Ya Alloh bismillah. Gap yo'q mana Azim aka bemol ola ekan. Yaxshi. Bundan tashqari aka bu mashina kanda ko'rdingizmi? Orqadagilar ham yotishiga bemalol joy bor. To'g'ri, to'g'ri mana do'stlar, orqada mana o'rtada sidina. Qarang, o'li qancha joy bor. Haqiqatda katta joy bor ekan. Bundan tashqari u orqada ham havo yetkazib beradigan konditsioner sistemalarimiz bor. Regulovka qiladigan orqadan joylar ham bor. Kolonkalarimiz mana o'zlashtirish kuchlaridan mumkin. Qo'li qilish shart emas. O'zi bilan tayyor holatda xudo xolisa. Aka kiraga tayyor, ha? Kiraga tayyor. Sapaska balonlari bor, bor mana mana. Ana shu yerga metan, propan o'rnatsa bo'laveradi. Ha, metan, propan o'rnatsak ham bo'laveradi. Zo'r bo'ladi. Gap yo'q aka. Xo'p, endi salonga yuring aka. Xo'p, stoflarimiz ham do'stlar, chiroyli dizayni. Aha. Salon kiring. Aka siz ko'ring. Men pastdan salom ali deb qo'yaveringiz. Xo'p. Endi do'stlar, mana Azim akam ko'rib turibsizlar, o'rtadagi o'rindiqqa chiqdi. Shopirdan tashqari 8 ta odam oladi. Oladi. Shopir bilan 9 ta. 9 ta. Bir kategoriya bo'lsa bo'ldi, xudo xolasa. Xo'p, nalichkada bor hozir bu avtomobillarimiz. Xo'p, ana shu xususiy bog'cha, xususiy maktab, nafaqat yo'q, hozir liniyalarga shunda. Ha, shuni aytmaysizmi? Hozir kimlar qanaqalarga olyapti aka axir buni? Damas liniyalariga faqat shundan bo'layapti hozir. Ana qadrdonlar, liniyalariga xususiy bog'cha, ana undan keyin turistik kompaniyalar uchun ham, va kirishga qarang qanday udobni, buni skameykalari M4 lardan ko'ra kattaroq. Aha. Bemalol o'tirasiz, oyoq og'rimaydi. Gap yo'q. I mana bag'dagi passajirlar uchun ham konditsionerlarimiz bor. I do'stlar, ruchkalari, svetlari va mana bu yerlarda usbi do'stlar zaryadniklarimiz bor. Matlab cho'ntaklarimiz. Mana mana bu tomon hamma joyda bu. Yaxshi, qulaylik imkon qadar yaratilgan. Ha aka. Ha, i mana do'stlar, signalli grupka knopkalari. Sizda bo'lsin mana. Bu bosilaman axir. Bunday qissa bosilaman. Mana yotdi. Mana mana yotdi o'sha. E, bo'ldi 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 bo'ldi. Endi tushunmasangiz ham qiyinda aka. Xo'p. Nima desak, endi aka bu avtomobilimizni motori necha nimalik? Motori 1.3 xo'p, 1.8 atmosferli motor, xudo xolasa. Zapchaslarning hech qanaqa muammo yo'q. Muammo yo'q, o'zimiz olib kelamiz. O'zlaringiz yetkazib berasiz, sizlarga murojaat qilsa bo'ldi. Haliginaqa o'zimiz tovarimni o'tkazib olgunimcha bo'ldi bag'i. O'zimiz yo'q, 3-4 oy. Servisni ham o'zimiz ochdik-ku. A, servisni ham ochib qo'ydilar. Yaxshi, qadrdonlar, ko'ryapsizlar, mana mana shu videolarni yuklab qo'yinglar. Bemalol murojaat qilasiz, zapchaslardan hech qanaqa muammo bo'lmaydi. I ustaxonalargacha qilib qo'yilgan. Toshkentda ish bitadi, xudo xolasa. Xo'p, endi Azim aka, yana nima desamikin? Xo'p, asosiy ma'lumotlar berdik, eng joyiga keldik, xudo xolasa. Narxi qiziq bizga. Buning narxi. Xo'p, narxini endi aytadigan bo'lsangiz, faqat naqd pulga hozirdan momentda borini ayting. Yana odamlar, sen buna bo'lding, aldadingmiz deb yurishmasin. Yo, endi unaqa gap bo'lmaydi. Xo'p, hozir bular tayyor, 19 mingga naqdga tayyor. Naqd pulga 19 ming dollarga tayyor. Xo'p, agar kutib bir oy kutib oladiganlar bo'lsalar, 18600 400 skidkasi ham bor. Ha, 18600 dollarga bir oy kutaman deydigan bo'lsa, 18600 ga chiqadi 400 dollar. Navbat bilan, ya'ni o'chiradi bilan oladi. Bilan keladi. Bir oyda keladi-da, lekin o'chiradi. Bir oy 30-35 kunda keladi. Xo'p, bo'la. Hozir danni yo'nda, lekin 19 ming dollarga bor. 19 mingga bor. Bu 19 mingni ham chegirmasi yo'qmi? Bo'ladiganimi? Omadlidan desa desa bo'ldi, tamam, o'sha payt. Aka, boringizga shukr. Do'stlar, omadli kanalidan deyish eslangdan chiqmasin, sababi hech bo'lmasa 500 dollarmi, 100 dollarmi sizlar uchun bizga foydamiz tegib bo'ladi, xudo xolasa. Endi bitta narsani aytmoqchi edim hozir men. Hop, Azim aka, mashinani salonlarni ko'rsatdik. B kategoriya bo'lsa bo'ldi ekan, do'stlar, ranglarini har xil. Buni yopilishini eshiting. Qani? Hoppa. Gap yo'q. Do'stlar, mana bitta narsani nima aytib qo'yay. Mana bu oynalari mo yonda, mana bunday bo'ladi. Bular ochiladi. Havo kirgan. Qani orqadan bekitinchaki. Ey do'stlar, mana ushbu avtomobilimizda ortidan ko'rinish holatlari. Xo'p, qora hozirdan momentda mana bunday mo qora yo'q. Hozirdan momentda qora yo'q, lekin do'stlar, mana bu stalnoy svetda kulrang, delfin rang bor. Delfin svetda bor deyilyapti. Bemalol murojaat qilasizlar. Qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olasizlar degan. Kamchiliklar uchun uzr. Qolgan kamchiliklar kommentariyada qoldiring. Xudo xolasa sizlarga yana alohida boshqa video chiqarishga harakat qilamiz. Biz bilan qolasiz. Bizdan uzr olasiz. Omadli. Yana bitta narsa. Asha bank oladigan bo'lsa, oldindan qancha pul bo'lish kerak uni og'iga? Bank oladigan bo'lsalar, agar ishxonalar bo'lsa, bank ulardan 10% pulni talab qilyapti. Ha. Pasportlariga bo'lsa 36-40% ni so'rayapti har xil bank. Necha yilgacha qilib beradi? Banklar 3 yil, 4 yilliklarni o'zlari kelishadilar. Ha, o'zlari kelishadi. Bizga bank lizing yo'q.
top bo'ladi. Do'stlar, bizdan uzoqlashmaysizlar, kanalimizga obuna bo'lasizlar, xudo xolasa yangi roliklar bizdan kutib olinglar. Xo'p, shunchalik vaqtlaringizni ajratganlar uchun rahmat. Bo'lmasam sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ko'rishguncha.